Neft tarixdan ma'lumki, qora oltin deya izohlanadi. Paxta esa oq oltin hisoblanadi. Paxta tarixiga nazar soladigan bo'lsak, mazkur o'simlikni ilk bora Ind daryosi sohilidagi qabilalar bundan 6000 yil oldin o'zlashtirishgan. Bu qabilalar yashagan hudud esa hozirgi Pokiston va Hindistonning hududlariga to'g'ri keladi. Shu kabi oq oltin ya'ni paxta haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni siz Turfa olamning hozirgi videoroligidan bilib olasiz. Marhamat, tomosha qiling. Dunyoda birinchi paxta hosilini yig'ish 1556-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarining Florida shtatida ro'yxatga olingan. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi fuqarolar urushi davrigacha Britaniya va Fransiya paxtani arzon narxda hisobqoning Amerikadan olgan. Urush yillarida ular paxta sotib ololmaganligi sababli oq oltinni qimmat narxda Misrdan sotib olishgan. Bu paytda paxtadan mato ishlab chiqaruvchilarning do'konlarida matolar shu darajada qimmatlaganki, hatto xalq qo'zg'aloniigacha borib yetgan. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi urushdan keyin yana arzon paxtani yevropaliklar Amerikadan sotib ola boshlagan. Shu kungacha dunyodagi eng katta paxta navi paxtaning Hind-Xitoy navi bo'lib, u 4,5 metrdan 7 metrgacha uzunlikda bo'larkan. Uning po'stlog'i qizil-qora, paxtaning o'zi esa sarg'ish rangda bo'lgan ekan. Birinchi paxtadan qilingan matodan kiyim tikish 1730-yilda Angliyada boshlangan. Paxtadan ip yigirib mato qilish mashinasini esa angliyalik kashfiyotchi Elli Uitni ixtiro qilgan. Bu juda tez orada butun Yevropaga yoyilib, keyinchalik eng qimmat kiyimlarni yevropaliklar faqat paxtadan qilingan matolardan tikilgan kiyim boshlar deb bilishgan ekan. Tan olish kerak, hozir ham xuddi shunday. Paxtaning qachon paydo bo'lganligini olimlar har xil fikrlar bilan izohlashadi. Ammo 2005-yilda Meksika g'orlaridan birida topilgan paxta tolasining yoshi hozirgacha eng qadimiy hisoblanib, ushbu paxta tolasining yoshi 7000 yilga teng. Demak, bundan kelib chiqadiki, paxta insoniyatga 7000 yil oldin ham ma'lum bo'lgan. Yevropaliklar birinchi marta paxta o'simligini Amerikada ko'rishgan. Shungacha ular oq oltinni qanday o'sishi haqida umuman bilimga ega bo'lishmagan. 1647-yilda birinchi marta paxta plantatsiyasini ko'rgan yevropaliklar paxta o'sib turgan dalani yirtqich hayvonlar uchun tuzoq, ya'ni ulkan tikanzor deb o'ylashgan ekan. Har joyda oqarib turgan paxtani esa hayvonlarning juni tikanlarga yopishib qolgan deb bilishgan ekan. 2005-yilgi ma'lumotga ko'ra, dunyoda paxta yetishtirish bo'yicha 5ta davlat yetakchilik qiladi. Bular Xitoy, Amerika Qo'shma Shtatlari, Hindiston, Pokiston va O'zbekistondir. Paxta eksporti bo'yicha esa dunyo bozorini paxta bilan ta'minlash bo'yicha Amerika Qo'shma Shtatlari birinchi o'rinda turadi. Keyingi o'rinlarda esa Hindiston va O'zbekiston hisoblanadi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yanada qiziqarli ma'lumotlar oldinda.